Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz Wi-Fi'dan bo'ladi. Avval bilasizlar, obunachilar, avval ham bir Wi-Fi chiqarib edik. Shuni hozir qurgan yerini, LAN скорость ni chiqib bo'lib turibdi. Birgalikda obunachilar ko'rib chiqamiz ichkariga kirib. Ishlab turgan yeri. Hozir qurib berdilar. O'zlarimiz qurdirdik. Ko'pchilik hozir Wi-Fi'ga qiziqadi. Do'stlar, kanalga yangilar obuna bo'lamiz. Bir like bosib qo'yishni unutmaymiz. Yana. Obunachilari sizlarga bir комментарий или bir лайк. Shu Wi-Fi'lar qurildi, sim karta qo'yiladi buni ichiga. Agar sizlarga yoqsa, bu aksiyalarimiz yana va yana davom etaveradi. Endi televizorni hozir ko'rsatadigan bo'lsak, yana ishlayvini. Отдельный reklama chiqarish uchun endi vaqt. Yana любой qo'yasizlar. Загрузка yo'q bunda yana. Скорость jallalaka. Voy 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 voy, mana bu dangi. Hayotimizning har lahzasi. Yana bu narsa ko'rib turganday, скорость ni ishlab turuvini. O'rtada xizmatda yuradiganlar uchun bularni 180 ming so'mdan ko'rib berdim. Yana bu narsalar ko'rib turganlaringdek, kimga qiziqarli bo'lsa, ekranda telefon nomerini qoldirib qo'yamiz, Wi-Fi qiziqqanlar. Yana hech загрузка boshqa yo'q. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Biz bugun, xudo xohlasa, 4 kundir Xammozdan egallik. Yana. Obunachilar, yana to'rt shahli, buni ichida bir o'zini boshqa bir sxemasi qo'yilgan ekan. Bozordan bor deysizlar, bunday emas. Buni ichida o'zgargan yeri bormi? Aa, içinde o'zgartirgan связь kuchaytirgich qo'yilgan. Ha, ichida o'zgartirib qo'yilgan связь kuchaytiriladi. Bozor deganda Yo'q, bo'lmaydi bozorda. Unda yo'q, ha? Yo'q. Hozir ko'pchilik endi bozordagi bor boshqa deydi-ku, bozordagi o'xshaydi bu. Biz o'zlarimiz Xitoydan oldiramiz, so'ng заказ etib. Заказ etib oldirasizlar. Shunda antenna qo'yiladi yana. Aa. Yana obunachilar. Wi-Fi qiziqqanlar. Ekranda do'stlar telefon nomerini qoldiraman, bemalol bog'lanaverasizlar Wi-Fi qiziqqanlar.